Barmoqlaring bilan xayrlashga tayyormisan? Chap oyog'ingiz bilan turdingizmi deyman? Boss, manga gapingiz borda shekilli. Ha, bilsang sen hamma ishingni fojiali yakunlayapsan. Hech qanday yondashuvsiz ishlayotganing bundan ham yomon. Qo'ysangizchi. Rahmat kattakon. Bu maqtov emas, ovsar. Yo'g'i? Xullas, senga yangi vazifa bor. Gorillani burda-burda qilishmi? Tezroq kir. Bu mani qizim, Yayka. Yayka Sakuragi. Shirin qiz bo'pti. Sizga o'xshamabdi, boss. Narigi dunyoga shunchalik shoshilyapsanmi deyman. Xo'sh, qanaqa vazifa? Hozir hammasini tushuntiraman. Xullas, mani qizimga enaga bo'lasan. Nima? Mani enagami? Aniqmi? Xo'p, mayli. Tanishamizmi? Kichkina xonim.